Samarqanddagi yoqilg'i quyish shoxobchalarida yuzaga kelayotgan uzundan-uzun navbatlar haqida ijtimoiy tarmoqlarga turli video tasvirlashtirilmoqda. Haydovchilar 3-4 soatlab navbat kutishiga to'g'ri kelmoqda. Xo'sh, holat qachongacha davom etadi? Bu haqda hududga Samarqand mas'uliyati cheklangan jamiyati matbuot kotibi Mirzo Subhonov shunday izoh berdi. O'sha gaz ta'minotidagi muammolar bevosita aholi bilan bog'liq, chunki bizlarda masalan o'sha gaz quyish shoxobchalariga alohida tizim mavjud emasda, shuning uchun ular o'sha aholi tizimi bilan bog'liqligi sababli bu o'sha gaz bosimining pasayishi umumiy turbalar o'sha tizimi bittada, ya'ni aholiga kamaygandan keyin u avtomatik ravishda o'sha nima gaz quyish shoxobchalaridan kuzatish mumkin-da. Abu tirbandlik qachon bartaraf etiladi? Respublikadan qo'shimcha bosim nima qilib berilsa, ta'minlab berilsa, bu muammolar hal bo'lishi rejalashtirilgan. Eslatib o'tamiz, shu yil 14-19 yanvar kunlari hududga Samarqand mas'uliyati cheklangan jamiyat tabiiy gaz ta'minoti bo'yicha uzilishlar bo'lishi, uni bartaraf etish, Samarqand viloyati uchun gaz magistral quvurlaridan qo'shimcha ravishda tabiiy gaz olish bo'yicha talabnoma berilganligini e'lon qilgan edi. To'g'ri, xonadonlarda tabiiy gaz bosimi biroz ko'tarildi, lekin yoqilg'i quyish shoxobchalarida uzundan-uzun navbatlar, asabiylashuvlar hamon davom etmoqda.